Assalomu alaykum hammaga. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugungi darsimizda sizlar bilan birgalikda mana bunaqa shiringina chepchik elf to'qiymiz. Bu chepchik bolalar uchun juda ham qulay. Mana 2x2 rezinkada elastichni qilib to'qilgan. Hozir men sizlarga ko'rsatishim uchun 2 xil ipdan to'qib tayyor qilib qo'yganman. Bu razmerdagisi tug'ilgandan 3 oylikgacha to'g'ri keladigan razmer. Buni men Alize firmasini Lana Gold ipidan to'qiganman. Azgina ichida shersi bor. Bu razmerdagisi 6 oylikdan 9 oylikgacha to'g'ri keladigan razmer. Buni men Nako firmasini Mahir ipidan to'qiganman. Mahir ipli bilasizlar, ingichkaroq bo'ladi. Shuning uchun bunga bonbon kristal ip qo'shib to'qiganman. Keyin buni ikkalasini bir-biridan farqi, buni rezinka qismi mana petla terilgan joyi boshqacharoq terilgan. Hozir bugungi videoda men mana shunaqa 2x2 rezinka uchun mo'ljallangan petla terishni ham o'rgatib o'taman sizlarga. Agar u xohishingizda bu oddiy mana klassik usulda terilgan petla. Qanaqa qilib terishingiz o'zingizning xohishingiz bo'ladi. Hozir endi bizga kerakli bo'ladigan narsalar ko'rsatib o'tay. Spitsa kerak bo'ladi. Mana bunaqa ikkitali ipimizni qalinligiga moslashtirilgan ravishda bo'lishi kerak. Ya'ni men 3-chi razmerli spitsani tanladim. Mani ipimga shu razmer to'g'ri keladi. Keyin chulochni spitsalarni ikkitasi kerak bo'ladi. Ya'ni naski to'qiladigan 5 tali spitsani ikkitasi kerak bo'ladi. Qaychi kerak bo'ladi. Har xil markerlar, to'nog'ichmi, markermi nima o'zingizlar bilasizlar, mana shunaqa narsalar kerak bo'ladi. Va oxirida bizga nina ham kerak bo'ladi. To'quvchilar uchun mo'ljallangan nina kerak bo'ladi. Ipimiz Alize Lana Gold. Aytib o'tganimdek, 51% akril, 49% sherst. Demak, jarayonni boshlaymiz. Oldin hisob kitoblarimizni qilib olamiz. Hozir men Alize Lana Gold ipdan to'qiganimda 10 santimetrda 22 petla bo'ldi. Va uni 10 ga bo'lganimda mana 1 santimetrda 2.2 petla. Agar sizlarda ham xuddi shunaqa holat bo'lsa, petlalaringizning sonini bemalol mash rashot bo'yicha tushirishingiz mumkin. Menimcha o'rta chipdan to'qilsa ko'pchilikniki to'g'ri keladi. Tug'ilgandan 3 oylikgacha bo'lgan bolalar uchun 68 ta petla. 3 oylikdan 6 oylikgacha bo'lgan bolalar uchun 76 ta petla, 6 oylikdan 9 oylikgacha bo'lgan bolalar uchun 84 ta petla va 9 oylikdan 12 oygacha bo'lgan bolalar uchun 92 ta petla olinadi. Mana ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, har bitta razmer aytgan razmerlarim oralig'ida 8 ta petla farq qilyapti. Demak, shulardan o'zingizga kerakli nimani olib bemalol to'qishni boshlashingiz mumkin bo'ladi. Petla terishi boshlaymiz. Men 1 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun to'qiyman. Endi kattaroq razmer to'qiyman, ya'ni 92 ta petla olaman. Demak, boshladik. Birinchi petlani olamiz. İkinci petlani ham olamiz. Va mana bo'yi aytib o'tganimdek, 2x2 rezinka uchun olinadigan petlani terilishini ko'rsatib o'taman. Oldin mana 2 ta petla oddiy klassik usulda olib, endi keyingisi xuddi shunaqa qilib mana qo'limizni tiqib mana ozimdomda olishimiz kerak. Yo'q, unaqa olmaymiz. Bunda mana orqa tarafida turgan ipni tagidan olib, keyin ko'rsatkich barmog'imizni oldidagi ipga borib, uni ham mana orqa tarafidan olib kelib, mana boshmaldoqda turgan petlarni salimda pastga qaratsa, mana orasidan chiqadi. Mana 3 4-chi petla yana klassik usulda olinadi. 5-chi petla mana ahamiyat beringlar yana. Qo'limni сразу pastga tushirdim mana boshmaldan qo'limni pastdan ip olganimdan keyin. Keyin ko'rsatkich barmoq oldidagi ipga borib, mana tegidan o'tkazganman. 1-2 mashq qilsanglar qo'lingizga keladi. Keyin mana yana oddiy klassik usul. Yana shunaqa. Qo'limga ahamiyat beringlar. Yana klassik usul. Mana masraz qo'limni pastga tushiraman mana. Tegidagi ip olish uchun qo'limni sraz mana pastga tushirib
Mana shuna qilib bitta klassitskiy, bitta bunaqa qilib olib, kereli petlalarimizdan terib olamiz. Lekin mana shunaqa 2 kerezinka uchun olinadigan petlada boshida 2 klassitskiy usulda olishingiz kerak, ya'ni birinchisi kromochniy bo'ladi shunda. Demek ki, ben 92 petle olamam. Keyin yana ko'rishamiz. Mana oxirgilariga kelib qoldik petlalarimizni 89 90 91 92. Demek ki, oxirgi petle oddiy mana petle bo'lib teriladi. Klassitskiy bo'lib teriladi. Şimdi bana doğru tergeniyle bile olasılır. Bana 92 petli ter oldum. 2'de bölüp bana acıralıp durup petlilerim. Ahmet Berotken bu şeyle. Demek kolduk ip bilen asosiy ipimizden birbirine boylayımız. O zaman da sal kubra koptu. Birbirine boylayımız bulanı. Spitsan bittesini ovalamız içinden. Ve tokuşu başlayımız 2'ye 2 rezinka. Branch krom içini petlen tokumasından kotar olamız. 2'de 10. 2'de teskere. 2'de 10. 2'de teskere. Ve katar ahirge kev olamız. Agar da sizlar petlani bunaqa qilib tera olmasangizlar, birinchi qatorda ter bo'lgan petlalarimizni bunaqa qilib tera olmasangizlar, oddiy terishingiz ham mumkin. Mana oxirgi petlalarga kelib qoldik qatorimizda. Petlalarimiz 2'de 10 petla bilan tugash kerak. Kromochniydan tashqari mana 2'de 10 petla va bitta kromochniy teskari to'qiladi. Bu mana birinchi qatorimiz. 2'ye 2 rezinka. Endi ikkinchi qatorimiz xuddi uzorda nima kelayotgan bo'lsa, o'sha bo'yicha to'qiymiz. Birinchi petlani to'qmasdan olamiz. Mana 2 ta teskari kelib turibdi. Ya'ni qaysi petla kelsa, 10 petla kelsa, 10 teskari petla kelsa, teskari to'qib, ikkinchi va uchinchi qatorlarni to'qib olamiz. Mana 4-chi qatorda ko'rishamiz. Mana qizlajonlar, 4-chi qatorga keldik. 3 qator rezinka to'qib oldik 2'ga 2. Endi 4-chi qatordan boshlab, mana hozir bizda rezinkamizni boshida teskari qatorlar, shu teskari qatorlar 10'ga qatorga aylantiriladi. Ya'ni shu teskari qatordan keyingi turgan 2'de 10'ga petlaga 10 bo'lib qo'shilib ketadi. Har safar petlalar almashilganda 2'de 2'de petli qo'shilib boraveradi. Uni hozir ko'rsataman mana. Mana petlalarni o'zgarib borishi. Biz adashib ketmasligimiz uchun markerdan foydalanamiz shu joyda. Demek birinchi petlani to'qmasdan ko'tarib olamiz. Kelayotgan 2'de teskari petlalarimizdan 10 qilamiz, ya'ni oldi devorchasiga to'qiymiz petlani 10'ga qilib. 1 2 mana 2 ta petlani 10'ga qilib to'qidik va undan keyin mana 2 ta 10'ga petlamiz kelyapti. Bo'ldi, u yoq uzor bo'yicha ketadi. Mana 5 ta petli hozir bizda 10 bo'lib, kromochniyni ham qo'shganda mana 10 bo'lib ajraldi. Shu joyda biz marker qo'yib qo'yamiz. Adashib ketmasligimiz uchun, chunki teskari tarafida shu joyni 4 ta petlamiz, ya'ni 5 ta petlamiz teskari to'qilishi kerak. U yoqiga uzor bo'yicha to'qib ketamiz. Bu tarafiga ham hozir marker qo'yib olishimiz kerak adashib ketmaslik uchun. Mana 2'de 10 petli oxiridagi va 2'de teskari petli, demak 5'de petlani oralig'iga marker qo'yib turamiz. Mana shular hozir hammasi shu 5'de petli 10 bo'ladi. Kromochniydan tashqari 4'de petli 10, kromochniy teskari to'qiladi. Demak, qator oxiriga kelib olamiz. Har 3 qatorda bizani mana shu petli almashuv jarayoni bo'lib o'tadi. Har 3 qatorda. Hozir yana tushuntirib o'taman. Qator oxiriga kelib olamiz. Mana markerli joyga keldik. Markerni yoqib o'tkazamiz. 10 petlamiz.
10 petle 10 tokul uğradı. Ve şu tokulgen 10 petlemizi ge. Ondan ki yenge durgen 2 tane tezgari petlemizden 10 bölüp koşuladı. Ve ahırgı petle krom içine tezgari tokuladı. Bu oldu. Şimdi yine uzor boyunca ketemiz. 2 katar. O zaman birinci katar uzor uzgarttırılgen degisi. Yine 2 katar uzor boyunca tokuşumuz kerek oladı. Demek birinci petleni kurtarıp olamız. Marker geçe bugün petlelerimiz hamas tezgari. 2, 3, 4, marker bir yakı olamız. Ketti uyağı, yani uzor boyunca. Xullas 2 katar yani uzor boyunca tokuyumuzda. Bana bu tarafta ya markerden kengileri bana tezgari tokuladı. Bana kızla canlı yani 3 katar uzor boyunca yani markerle koyulganda tezgari kese tezgari. 10'ge kese 10'ge kılıp tokup kevaldik. 3 qator to'qilganini mana shu joydan bilsa bo'ladi. Biz petlalarni almashtirganimizdan keyin 3 qator 3 ta yo'l teskari chok tushdi. Hoz mana yaqinlashtirsam ko'rinadi. Mana 3 qator teskari chok tushdi. Demak, endi biz hozir keyingi navbatda turgan 10 petlalarga yana petli almashtirganimizda qo'shib yuboramiz mana shu teskari choklarimizdan. Ya'ni teskari choklarimizdan hozir 10 ga to'qib kelib, keyingi turgan 10 petlalarga qo'shib yuboramiz. Demak, boshladik. Har shunda 3-chi qatorda, mana 3 ta qator to'qilgandan keyin 4-chi qatorda o'zgarish bo'yapti bizda. Demak, 1-chi petlani ko'tarib olamiz. Mana oldi devorchasidan petlalarimizni o'nglashtirib olamiz. Markerni tushirib turamiz. 2 ta 10 ga qo'shib turib, 2 ta 10 petlani qo'shib turib mana endi o'nglarimiz 7 ta bo'ldi. Yana markerni ilib qo'yamiz. Tushunmasanglar, darsha marker ham kerak bo'lmaydi. Hozircha lekin ilib turishga majburmiz. Bo'ldi. U yoq uzor bo'yicha ketadi. Simmetriya bo'lishi uchun nariga boshida ham hozir 5-chi petlardan keyin turibdi bizda marker. Mana. 7-chi petlaga ko'chirib qo'yib turamiz, adashib ketmasligimiz uchun. Mana shu joydan boshlab 7 ta petlani 10 to'qib tushib olamiz. Oxirgisini krom ichini qilgan holatda. Va qator oxiriga tushib olamiz. Menimcha tushunarli bo'yapti qizlar jonlar. Mana shu joydan boshlab endi 10 petlalar to'qiymiz. Ya'ni mana mantiqiy teskari petlarimiz ham mana shu keyingi turgan 2 ta 10 petlani yo'liga tushirib olamiz. Mana. Bundan ham 3 qator to'qiymiz. Mana 1-chi qatorini to'qib oldik. Yana 2 qator to'qilsa, xuddi shunaqa narsa bo'ladi. Mana uzor bo'yicha ketdi hozir. Markergacha bo'lgan mana o'zgartirishlar oxirida, boshida xullas umumiy ko'rinish. Mana bu teskari darushkalarimizni 3 ta yo'l bo'lguncha yana 2 ta qator to'qiymiz demak. Va yana keyingi o'zgarishda petlalarni o'zgartirishda ko'rishamiz. Davom etamiz. Mana qizlar jonlar qaranglar. Petlalar o'zgartirilgandan keyin yana 3 qator to'qidik. Mana. Yana petla o'zgartirishimiz kerak. Teskari qatorlardan keyingi turgan 2 ta 10 qatoriga 10 qilib qo'shib yuboramiz. Hozirgi ajratilgan 7 ta petlamiz, ya'ni yana petla o'zgarishi bo'ladi. O'ng to'qib olamiz. Markerni tushirib turamiz va 2 ta 10 petlaga mana teskari petlalarimiz yana qo'shildi. Marker qo'yamiz. Menimcha uje sistemani tushundinglar, texnikasini. Xuddi shunaq qilib mana bu chetini ham qo'yib olamiz. Hozir simmetriya qilib
Ve bize de maşı iki tikte koşulu bor vatken ortada 10 tepetle kolgunca amalga aşırıladı. En centerde 10 tepetle kolgunca amalga aşırıladı. Şu joyga kanaka dur marker koyup koyuşuyla mümkün. Yoki mana sanıp alışıyla mümkün. Mana mamlaka holat bo'ladi. 10 tepetle. Qolganda en centerda bo'lish kerak shu 10 ta petli. Xuddi shu tartibda har 3-chi petlada 3 ta qator to'qiladi. Har 4-chi petlada 10 petlamiz teskariga aylantiriladi. Yo'q, teskari petlamiz 10 ga aylantirilar ekan. Mana shu holatda davom ettirib to'qiyveramiz. Uzor bo'yicha hozir ketdi. Mana hozir shapkada ham ko'rsatib o'taman. Mana hozir biz qilayotgan joyimiz. Mana har safar 10 petlalarga choklarimiz qo'shilib boryapti. Ya'ni teskari chokda to'qib kelib, 10 da o'zgartirilyapti petlalarimiz va ikkita rezinkani 10 petlasiga qo'shilib kelyapti. Va o'rtada 10 ta petla qolguncha shu 10 ta petla qo'shilmay qoladi. Agarda sizlar mana hozir buni uchi sal yapaloqroq bo'lib turibdi. Kattaroq razmerda to'qiganimniki sal uchliroq. Bunda 6 ta petla qolguncha to'qiganman. Yoki 6 ta petla qolguncha to'qishingiz ham mumkin agar sal mana shunaqa uchliroq turishini xohlasangiz, u o'zingizning xohishingizga bog'liq. Demak, davom etamiz va xudo xolisa yaxlit mana shu oldi qismini to'qib bo'lgandan keyin ko'rishamiz. Mana qizlajonlar, to'qiyotgan chepchigimiz shunaqa holatga keldi. Har 3 qatorni to'qib, 4-chi qatorda petlalarni mana almashtirib, o'ng qilib petlalarni rezinkani o'ng ikkita petlasini qo'shib kelganimizda mana tepagacha chiqib oldik. Tepada mana 10 ta petlani men qoldirdim. Mana rezinkani 10 ta petlasi qolgan. Agarda sizlar chepchigingizni uchi mana bunaqa to'mtoroq bo'lishini xohlasangiz, mana mana shu 10 ta petlali mana orqasi mana to'qilgan joyi 10 ta qoldirsangiz shunaqa to'mtoroq chiqadi. Agarda sal uchliroq bo'lishini xohlasangiz 10 ta emas, mana bitta 6 tali. 6 ta petla qoldirishingiz mumkin. Demak, hozir mana yopishni o'rgataman orqasini. Orqasini yopish uchun mana bunaqa qilib petlalarini bir-biriga olib tikib qo'yish ham mumkin. Unda ham chepchik holati chiqadi mana. Lekin baribir tikkandan ko'ra to'qib tayyor qilib qo'ygan yaxshiroq menimcha, chunki ishonchliroq bo'ladi, so'kilib ketish ehtimoli kamroq bo'ladi. Hozir mana petla almashtirganimdan keyin men 2 qator to'qib qo'yganman, mana 2 ta 10 qator. Hozir markergacha men yana kelib olishim kerak, ya'ni 3-chi 10 qatorimni to'qishim kerak ekan. Mana va markerdan keyin biz qisqartirishni boshlaymiz. Demak, mana kelib olamiz markergacha to'qib qizlajonlar. Mana markergacha kelib oldik. Markerini olib tashlaymiz. Bizga kerak bo'lmaydi uje. Endi keyingi markergacha mana rezinka turibdi. Ikkiga ikki rezinkamizni to'qiymiz. 1 2 1 2 1 2 mana 10 ta rezinkamizni to'qidik, 10 ta petla rezinkamizni. Markerni yana olib tashlaymiz. Endi shu joydan boshlab orqa qismini yedirib qisqartirishni boshlaymiz. Mana hozir to'qiganmiz teskari petla ipi oldida turadi. Shu oxirgi to'qigan teskari petlamizni chap spitsiga kiydiramiz va bu yerda turgan petlalarni sekin-sekin orasidan olib borishimizga to'g'ri keladi. Lekin o'ng qator to'qilgan bo'lgani uchun bu joyda petlalarimiz o'ng tarafida turibdi. Bizga bu joyi mana teskarida tugagan bo'lgani uchun hamma petlarni biz hozir teskari qilib olishimiz kerak bo'ladi. Olib turamiz, hamma petlalarni oldin o'ng spitsiga to'qimasdan o'tkazib olamiz va teskari holatda spitsiga yana kiydirib chiqamiz. Shuning biz yopayotganimizda petla to'qilishi oson bo'lishi uchun. Menimcha tushuntira oldim. Hamma petlarni hozir o'ngga qo'yamiz, to'qimasdan o'ng spitsiga olamiz
va chap spitsaga betlalarni o'g'irib teskari holatga mo'ljallab tushirib olamiz. Mana krom uchini qoldi, krom uchini o'zi to'g'ri turibdi. Endi biz hozir shu petlalarimizni teskari holatda kirg'izib olishimiz kerak. Teskari holatda kirg'izish uchun mana hozir ustki qismida mana kirg'izamiz. Mana petlalarimiz uje teskariga mo'ljallandi. Mana. Faqat mana shu tarafida shu ish qilamiz. 10 ta petlani bu yog'i o'zi shundoq ham to'g'ri. Shu petlalarni o'g'irib olishimiz kerak edi faqat. Ustidan petlalarni o'g'irib tushirib olamiz. Kelib olamiz, mana shu joygacha mana 10 tani to'qib qo'ygan joyimizgacha petlarni kirgizib olib kelib olamiz. Mana. Hamma petlalarni teskari to'qishga mo'ljallab kirgizib oldik. Bunaqa qilganimiz sababi birinchidan qisqartirayotganda qiynalmaysizlar. Ikkinchidan mana bunaqa cheti mana akkuratni bo'lib chiqadi. Ulangan joyi bilinmaydi hattoki. Mana. Demak, boshlaymiz qisqartirishni. Boya aytib o'tganimdek, mana 10-chi petlani agar 6 ta qilgan bo'lsangiz, 6-chi petlani xullas o'rtadagi to'qiyotgan petlalarimizning oxirgisini kirgizamiz mana. Chap spitsa kirgizamiz va orasidan petlani mana chiqarib olamiz. Hozir yaqinlashtirib ko'rsataman. Mana. Chiqarib olamiz, spitsadan chiqaramiz. Mana mana bu oxirgi petlamizni ipini sekin tortib qo'yamiz. Mana. Ishimizni o'g'iramiz. Mana bizda endi birinchi 10 petla keldi. Ko'tarib olamiz. Qolgan rezinkani to'qiymiz. To'qimasdan ko'taramiz birinchisini. Qolgan rezinkani hammasini to'qiymiz. Mana. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mana 10 ta rezinkamizni to'qidik. Endi bunda ham xuddi o'sha narsa. Kirgizib olamiz. Ipimiz endi 10 petlada hozir oxirini to'qgan bo'lganimiz uchun rabochiy ipimiz orqa tarafda turibdi. Kirgizamiz. Buni ham ichidan chap spitsalarimizda turgan petlani bittasini mana chiqarib olamiz. Chiqarib olamiz va yana ipni tortib qo'yamiz. Mana rabochiy ipni tortamiz mana spitsaga moslashtirib. Ishimizni yana o'g'iramiz. Endi bizani hozir 10 tali petlamizni birinchisi teskari, demak, teskari ko'tarib olamiz. To'qimasdan petlani yana qolgan rezinkalarni to'qiymiz. Shu tartibda davom etamiz. Spitsalarimizda 10 ta petladan boshqa petla qolmaguncha. Mana oxirgisi teskari. Yana kiydiramiz. Mana spitsada turgan chap spitsada turgan petlani orasidan chiqarib olamiz birinchi petlani. Va yana sekingina tortib qo'yamiz. Petlalarni bir xilligiga ahamiyat beringlar tortayotganingizda. Ja qattiq ham tortavermanglar, bo'sh ham bo'lib qolmasin. Ya'ni ishimizni o'g'iramiz va shu tartibda davom etaveramiz. Mana 10 ga petli hozir. Demak, 10 ga to'qimasdan ko'tarib olamiz. Rezinkamiz. Hozir bir ikkita ko'rsataman, menimcha уже tushunarli bo'ldi ham. Sizlarga 10-chi petli kiydiramiz chap spitsaga orasidan olamiz, chiqaramiz va sekingina tortamiz. Mana. Ikkita chetdagi petlalar soni kamayib boraveradi, lekin o'rtadagi rezinkamiz to'qilib ketaveradi.
Pardon, şu 10 talini birinci petlesi tokmasdan kotarib olinadi. Chap bo'lib kelsa chap tarafdan, o'ngga bo'lib kelsa o'ngga tarafdan kotarib olinadi. Giramiz. Petlani chiqarib olamiz. Va tortamiz. Mana. Hozir 5-6 qator to'qiganingizdan keyin ancha ishingiz uje ko'rinib qoladi. Hali endi 3-4 ta bo'ldi shekilli, uncha bilinmayapti. Va shu tartibda pastgacha tushib olamiz. Davom etamiz, bolajonlar. Mana bu joyda ozgina ko'rinibdi mana. Petlali qolmaguncha davom etamiz. Mana qizlajonlar, orqa qismi. Buni endi o'zingizlar hal qilasizlar, qaysi tarafini o'ngga qilishni. Mana ichkari tarafi ham chiroyli. Mana. Buni endi o'zingizlar bilib bu tarafını mı, o tarafını mı kıvırasıyla o'ngga qilib. Mana hozir azgina qoldi petlalarim. Mana. Davom etib kelyapman. Teskari petli ekan bu yerda. Xuddi shu tartibda ketyapman mana. Rezinkalarimni to'qib, 10 ta petlamni davom ettirib orasidan chiqarib olib i tortish esilidan chiqmasin ipni. Mana teskarida tugadi rezinkam, demak ipim oldi tarafda. Oxirgi 10-chi petlani kirgizib, orasidan chiqarib olamiz. Hozir petlar to'liq kirmay qoldi. Mana. Orasidan bunday chiqarib tortib qo'yamiz. Akkuratni qilib. Endi mana o'ng petli. Xullas, davom etamiz. Qizlajonlar, mana. Mana qizlajonlar, bitta qolgan chap spitsada, hozir 10 tali petlamizdan to'qib kelyapman. Oxirgi bittani ham olamiz, bu tarafda qoladi. Oxirini olib tortib ipni uzamiz. Mana 10-15 santimetrcha qoldirib uzamiz. Mana bizani shapkamiz. Bizga hozir endi faqat shnurini qilishimiz qoladi. Ozgina mana bu joyda qisqartirishli qilib ikkita burchagiga shnur to'qishimiz kerak bo'ladi. Undan oldin qiladigan ishimiz mana hozir 10 ta petlamiz, rezinkamiz turibdi. Mana tepalari. Mana. Bu ichki tarafi. Xolasizlar, bunisini ustki taraf qilishingiz ham mumkin mana. Ikkala tarafi ham o'zgacha. Xohishingiz, boy etib o'tganimdek. Endi qiladigan ishimiz hozir mana bu tarafini men o'ngga qilar ekanman. Mana ikkita rezinka tushgan tarafini o'ngga qilsam, demak, o'ngga tarafi mana o'zimga qarab turibdi. Shu joydan endi petla terib olishimiz kerak shnur uchun. Plank uchun. Demak, o'ngi tarafidagi bug'doylarni men hozir spitsaga terib olaman mana. Bug'doycha bo'lib turibdi. Bug'doyi bittasini terib olaman. Ikkinchisi ichkari tarafida qoladi. Demak, mana. Terib kelamiz uchigacha. Bunaqa joyiga planka qilishlarni xohlagancha qilishingiz mumkin. Men shnurli qilib ko'rsataman sizlarga. Balkim birga bir rezinka qilib shnurlarni alohida to'qib qo'yishingiz ham mumkin. Shnurimiz I-cord usulida to'qiladi. Ya'ni bizaga chulochniy naski to'qiydigan spitsani ikkitasi kerak bo'ladi. I-cord usulida hattoki shu joyi mana o'z petli terayotgan joyimizga ham o'sha usulda
şnur toqib qo'yamiz. Akord usulda. Mana burchagacha kelib qoldim. Mana burchakdan bitta oldim. Mana oxirgisini oldim. Undan tashqari keyin mana bu yoqqa ketgan petlalarni ham birinchisini olib qo'yaman. Birinchisini. Shu mana shu burchagida mustahkam o'rnashishi uchun shnurimiz mana bu tarafga ketgan petlarni birinchisini. Endi xuddi shu narsani bu chetida ham qilamiz. Mana o'ngi tarafi menga qarab turibdi. Bug'doylarini endi mana. Mana o'ngi tarafidagisini olamiz. Bug'doy ikkinchi tarafi ichkari tarafida qolish kerak biz uchun. Terib kelib olamiz burchagigacha buni hamdek. Bunda ham burchagida ikkita burchagini olgandan keyin bu tarafidagi petlardan ham birinchisini olishimizga to'g'ri keladi. Mustahkam o'rnashishi uchun bizani I-cord shnurimiz. Buni tayyor qilib qo'yishimiz kerak hozir. Mana oxirgi petlani oldim. Endi mana bu chetidagi birinchi petlani ham olishimiz kerak. Mana bo'ldi, buni tayyor qilib qo'yamiz. Mana spetsiyani o'rtaroqqa olib kelib. Mana hozircha shunaqa holatda turib turadi bizani ishimiz. Endi shnur alohida to'qishni boshlaymiz. Petla olamiz. 3ta petla mana chug'uchning nas kiyimizani 2ta spitsasiga 3ta petla olamiz. Oddiy 3ta petla. 2 3 mana 3ta petla olib to'qishni boshlaymiz. Demak, olgan petlamizni rabochiy ipi mana pastda turibdi. Mana pastda. Ko'rasizlar, birinchi petla hozirgi mana oxirgi olgan petlamiz emas. Bu 3-chi petla bo'ladi deb ko'tarib olamiz mana nimalarimizni, petlalarimizni va to'qishni boshlaymiz. 3 petla ham to'qiladi. 2 ortiqcha ipini pastga yuboraylik. Mana 3. Petlalarimizni yana spitsani bu yoq uchiga olib kelamiz. Yana to'qiymiz. 1 2 3 o'nga to'qiyveramiz. Yana bu boshiga olib kelib olamiz. Shuna qilib uzun shnuruk to'qiymiz. Hozir bir yoq tarafini to'qiyapmiz, bir yoq uchunikini to'qiyapmiz. Ya shu mashina to'qiyotgan shnurimizga hozirgi terib olgan petlalarimizni kirgizib yuborishimiz kerak bo'ladi. Uni alohida ko'rsatib o'taman. Hozir kerakli uzunlik shnur to'qib olishimiz kerak. Mana shnurokimiz ko'rinib qoldanchi. Mana shunaqa qilib uzun shnurok to'qib olamiz. O'zimizga kerak bo'lgan uzunlikda. Mana qizlajonlar, kerakli uzunlikda to'qib oldim shnurimni. Endi sizlarga o'lcham uchun ko'rsatib o'taman. Mana mana shu joyidan uzunroq bo'lish kerak. Mana shu orqa burchagidan mana
uzunroq bo'lish kerak. Shuni o'ringlar. Bundan kalta bo'lib qolmasin. Razmeringlardan kelib chiqib aytibman. Hamma razmerni ham shu joydan uzun bo'lish kerak. Endi I-cord usulida to'qilayotgan shnurni bizni shapkamizni orqa qismiga planka qilib to'qiymiz. Uning uchun mana olib kelib olamiz. Mana o'ngi tarafi bizga qarab turibdi shapkani. Spitsani uchiga olib kelib olamiz. Mana bu ichkari tarafi. Va mana mashin I-cord qilib to'qiyotgan shnurni hamma petlasini shunga kirgizamiz. Mana. Endi bu spitsani olib qo'yib turamiz. Mana spitsani o'zida ham to'qisa bo'ladi, o'zining spitsasida. Demak, boshladik mana. Shnurimizni xuddi mana boshlanayotgan ipi pastiga kirdi. Mana pastda turibdi, chunki biz oxirgi petlani boshiga olib kelib to'qiyotdik-ku. Bizga mana shnur holati kerak bo'ladi-yu, aylana. Shuning uchun mana ipi 3-chi petli bo'lib turish kerak, rabochiy ipi. Birinchi petlani to'qiymiz. İkinci petlani ham to'qiymiz. 3-chi petlani to'qiyotganimizda uje bizani mana bu shapkadagi petlalar to'qilish kerak. Ya'ni mana bu shnurimizning 3-chi petlasi shapkadagi 2-ta petlani baravar to'qiymiz. Общий 3-ta petla to'qiladi mana. Mana. Chunki boshda bu chetidan ham 1-ta petla olgan edik. U petla ham shnurga kirib ketish kerak. Demak, mana 3-ta petlani 1-ta qilib to'qib olamiz. Mana. Aykordni ichiga kirdi 2-ta petla. Yana endi hozir biz spitsani boshidan oxirgacha olib kelyotdik, unaqa qila olmaymiz. Bu spitsada qaytarib yana chap spitsaga 3-ta petlamizni kirgizamiz. 2 3-ta petlani. Yana to'qiymiz. 1 2 3-chi petlasini shapkada turgan terib olgan petlalarimiz bilan birgalikda mana bittasini olib to'qiyoramiz. Mana bittasini oldim. Yana qaytarib joyiga solamiz. 2 3 shnur 3-ta petlasi har safar to'qilayotganda bitta-bitta shapkadan olib ketilinadi. 1-chi petlasi shnurni, 2-chi petlasi, 3-chi petlasiga mana shapkadagi petlalardan bittasini olamiz. Mana. Yana qaytaramiz. 1-chi petlasi, 2-chi petlasi, 3-chi petlasiga yana bittasini olishimiz kerak edi o'zi, lekin bizda mana shu joyda ozgina qisqarish hosil bo'lish kerak. Shuning uchun 3-chi martasida 2-ta petlani olamiz. Mana boshiga 2-tani oluvdik. Bunda ham shunaqa. Mana hozir bu shnur 3-chi petlasiga 2-ta shapkadagi petlani qo'shamiz. 3-chi marta qo'shilayotganda 2-ta petli. Hozir endi yana 2-ta ketma-ket bitta-bitta petlasini olamiz. Mana qaytaramiz. 1-ta 2-ta 3-chi petlasiga 1-ta qo'shamiz. Bundan keyingi qaytishda ham 3-chi petlasiga 1-ta qo'shiladi. 1 2 mana 3-chi petlasiga 1-ta qo'shiladi. Endi yana 2-tasi qo'shiladi. Xullas shunaqa qilib oxirgacha kelib olamiz. Shunda bizada mana shapkani tegi qismida qisqarish hosil bo'ladi. Mana bu shnurni 3-chi petlasi, unga shapkadan endi 2-ta petlani qo'shamiz. Xullas 2-ta ketma-ket bittadan qo'shiladi, 1-ta bir marta 2-ta qo'shiladi. Mana natija. Mana orqa tarafi. Shunaqa qilib oxirgacha kelib olamiz. Qaytarib spitsaga solamiz. 1-chi petlasini to'qiymiz. 2-chi petlasini to'qiymiz. 3-chi petlasiga 1-ta shapkani petlasidan olamiz. 1-ta. Keyingisida ham 1-ta. Undan keyingisida 2-ta. 1-ta mana. Yana qaytarib solamiz. Ana endi shapkada 2-ta petla olamiz. Shuni uje 1-chi petlasi, 2-chi petlasi, endi 2-ta olamiz. Xullas, menimcha tushuntira oldim. Mana.
Mana akuratli mana uchlari ham yaxshi. Mana. Oxirgacha shunaqa qilib olib kelamiz. Mana qizlar jonlar. Chap spitsamizda 4 ta petli qoldi. Ya'ni shapkani tegidan terib olgan petlalarimiz. Mana aykord shnurimiz to'qilib kelyapti. Bitta-bitta kamayib boryapti. Buna bittesini olamız. Qaytarib solamız. Yine bittesini olamız. Oxirida uje mana ikkitasini olamız. Oxirida burchidik iki tane olamız. Eğer kimnikidir ketma-ket iki tane iki to'g'ri kelib qolgan bo'lsa, u hech narsa qilmaydi, bilinmay qoladi. Mana chap spitsada 2 ta petlamiz qolgan. Bu mana aykordda 3-chi petlasi. Shnurimizni mana hammasini bitta qilib olaramiz. Mana. Qolmadi, shapkani o'zida hech qanaqa petla qolmadi. Bizga to'qiyotgan shnurni 3-ta petlasi qoldi. Endi hozir spitsani bu boshiga olib kelamiz. Shu 3-ta petlani bu boshiga olib kelib, yana boyiga yordamchi bizga yordam berayotgan naskini spitsalaridan foydalanishni boshlaymiz mana. Rabochiy ipimiz pastda turibdi, qatori pastda turibdi. Chunki boshiga olib keldik, yana shnur to'qishda davom etamiz. 3-ta petlani to'qishda davom etamiz. Kerakli uzunlikni to'qib olib, iplarni bekitsa, xudo xolisa shapkamiz tayyor bo'ladi. Ikkala shnurning uzunligini bir xilda qilishga harakat qilinglar. Bittasi uzun, bittasi kalta bo'lib qolmasin. Mana. Hozir orqasini ko'rsataman. Mana bizani to'qigan shnurli plankamiz. Mana oldi tarafidan iplarni oxirida bekitamiz. Mana bu hozir yana boshlangan joyi. Xuddi shuni uzunligidagi qilib bir xil qilib to'qib olamiz. Qizlarjonlar, mana shnurim bir xil bo'ldi ikkala tarafi. Endi buni yopamiz. Tugamiz, ya'ni ikkita petlani bitta qilib birinchi to'qiymiz. Mana keyin buni yana qaytib joyiga solib, keyingi ikkitalini ham mana to'qiymiz. Va qattumni tortamiz. Ortiqchasini kesib tashlaymiz. Kesib, kesgan ipimiz orasidan tortib olamiz. Mana shnurimiz tugildi. Endi qiladigan ishimiz, mana bizning shapkamiz tayyor holatga keldi. Mana tayyor holatda shapkamiz. Endi iplarini hozir ichkariga qanaqa qilib qirg'izib olishni ko'rsataman. Shapka nimaga bunaqa uchburchak holatda, nimaga bunaqa mamnaqa bo'lib formasini chiqarmagan degan savolingizga javob. Buni to'qib bo'lgandan keyin bitta iliq suvda yuvib yuborish kerak. Shunda choklari joy-joyiga yotadi. Mana bu joylari bu yoqqa, bu yog'i bu yoqqa mana cho'zilib, shapkamiz formasini ushlaydi. Mana orqa taraflari. Endi mana bunaqa to'quvchilar uchun mo'ljallangan ninada biz ortiqcha iplarini tugib tashlaymiz. Har bitta ipni ninadan o'tkazib olamiz. Mana ninadan o'tkazib olamiz har bitta ortiqcha iplarni va shnurni orasiga olib tikib tashlaymiz mana. Orasiga qancha ichkariroq tikib tashlasangiz, shuncha ichida qolib ketadi. Shnur orasidan o'tyapti nina. Hamma shu ortiqcha iplarini mana shu shnur orasiga kirgizib olishimizga to'g'ri keladi. Mana. Bitta chiqaramiz.
Sal tortib turib kessu, uchi ichiga kirib ketadi. Mana bitta ipi yo'qoldi. Qolgan iplarni ham mana hammasini shu shnurni orasiga mana buni mana buni i bu shnur uchida ham bor hammasini kirgizib yuboramiz. Mana qizlajonlar, mana mana shu 10 talikdan uzilgan ipni faqat ichkariga o'tkazib olganimizdan keyin mana ichkariga tortib olamiz-da. Birinchi tugib olamiz. Chunki bu petlalar shunda ochuvligicha qolib ketgan bo'lgan ipni uzatganimizda, shuning uchun mana kalsiy hosil qilib birinchi tugib olamiz. Mana orasidan o'tkazib olamiz. Keyin tukkanimizdan keyin qo'ygan ipni mana yaxshilab tugildi. Qo'ygan ipni keyin shnurokka ichidan o'tkazib olamiz. Mana qizlajonlar, shapkamiz tayyor bo'ldi. Mana mana kishi 1 yoshga bo'lgani uchun bunisi kattaroq, ancha katta. Oldingilarimga nisbatan, bularga nisbatan. Agarda mamnaqa joyi sizlarda torroq bo'lib qolsa, biz har 3-chi petlada 2-tadan olib qisqartirgan edik. Kengroq bo'lishini, shu joyi kengroq turishini xohlasanglar, har 3-chi petlada emas, har 4-chi petlada 2-tadan olib turib to'qisanglar ham bo'ladi shu nurini. Mana qizlajonlar. Endi tayyor shapkamizni bemalol yuvib yoki par bilan ishlov beramiz. Boya aytib o'tganimdek, bunaqa formasini chiqarib olamiz. Salomat bo'linglar qizlajonlar, xudo xolisa keyingi videolarda yana ko'rishamiz degan umiddaman.